Seni bu yerdan olib chiqishimiz kerak. Yo'q, men qutqarishim kerak. Hammasi joydami? Men kech qoldimmi deb o'ylab, Atlantis yurak urishini his qilyapman. Lekin barchasi yaxshi o'tdi. Yo'q, men ayrim shaharlarni qutqara olmadim. Ular qamalda qolgan. Yo'qolgan kema xotirasidan o'chib ketgan. Shuningdek, Metropolis City ham. Ularni qutqara olamiz. Ular mening ham oilam, Carol. Tushundingmi? Meni kechir, Hell. Krypton endi yer yuzida. Boshqa hech bir dunyo Clarkdan azob chekmasligi kerak. Yo'q, unday qilma. Hatto men uni o'lish kerakligini istasam ham. Afsuski, u bizga tirik kerak, shaharni qutqara olishimiz uchun. Yo'q, bizda vaqt kam. Kiborglar kemaga yordam berishadi. Men bunday bo'lishga yo'l qo'ya olmayman. Ko'plab qurbonlar bo'ladi. Bryus, to'g'ri, bunga ishonchimiz komil emas. Braywick, bizni xavf ostiga qo'yishini unutma. Bunga ishonch ham yo'q. Go yoki Joker kabi, garchi u o'lgan bo'lsa ham. U bilan taqqoslama bu oson bo'lmaydi. Ha, to'g'ri, Bryus. Metropolis yarim shahri ketdi. Sen sabab qancha begunoh odamlar halok bo'ldi. Sen avval ham shunday eding. Nima qilganing bu? Mendan yana nima kutganding? O'rningizdan turing, Kal. Qani tura qol. Gaplaringga javob berishing kerak. Mayli, Bryus. Adovatni tugatishimiz kerak. Bunday qilmang. Bu bilan hech nima o'zgarmaydi. To'xta, Clark. Bo'ldi, bas qil. Yeah.
Sen qanday qilib menga qarshi chiqding? Endi esa o'zingdan ko'r. Breivik Clarkdan pul to'lashini so'raganini bilasanmi? Yo'q, Carol. Endi kech. Bo'lar ish bo'lib bo'ldi. Jangga tayyorlan. O'zing shuni xohlading. Sen bilan jang qilishdan charchadim, Arthur. Tushunmayapman. Breivik o'limi unga nima foyda beradi? Iltimos, to'xtang. Biz do'stlarmiz, dushmanlar emas. Do'st bo'lganingizda menga qarshi chiqmasdinglar. Sizlar meni uni qarshisida zaif qilib ko'rsatdinglar. Menga soxta do'st niqobida meni aldadinglar. Qani aytchi, nega? Jenorsan seni. Seni birinchi marta senga qarshi turganim esingda bo'lsa, endi bu safar seni o'zim o'ldiraman. Ko'rdim nima qila olganingni. Karl, men endi tinchlana olmayman, Kara. Bizda hali umid bor. Loisni yo'qotganingizdan beri hamma uchun kurashishingizni bilaman. Yaqinlarni yo'qotish og'ir ekanligini bilaman. Yo'q, sen buni tushunmaysan. Tushuna olganingda ham, endi kech. Vaqtni ortga qaytarib bo'lmaydi. Mening yaqinlarim, qancha begunoh odamlarga yordam bermadinglar. Endi menga cho'pchak to'qima. U bizni to'g'ridan to'g'ri bu yerga olib keldi. U bizni bu yerga olib kelgani tasodif emas. Men shu yerdaman. Men tushuntirishga harakat qildim. Bu ishlar bo'lmasdan avval. Breivikning o'limini istayman. Men uni o'lishini istayman. Siz o'zingizga o'xshamayapsiz. General Zod Kryptonni egallashga harakat qilganda unga qarshi jang qilmasangiz, unda siz kimsiz? Siz kimsiz deyapman. Qani aytingchi. Agar Jor-El ham tong shafaqiga o'xshaganida Kryptonni qutqargan bo'lardi. Ammo men yerni qutqaraman. Afsusdaman. Seni urushing tugadi. Hozir men o'tmishni his qilyapman. O'ylaymanki, sen ham buni eslading. Aynan o'sha yomon kechani. Menga Lois homilador ekanligini aytganding, bilaman. Ha, shunday. Men uni har damda sog'inaman. Men afsusdaman uni o'limidan. Yo'q, afsusdamasan. Ha, albatta shunday. Tushunarli. Sen o'lasan, Bruce. Afsuslansang ham. Mayli harakat qilib ko'r. Agar qo'lingdan kelsa. Sen meni yenga olmaysan, Bruce.
Xo'sh, nima qilmoqchisan? Brayni yechdik. Yana xavf ostida yashashiga yo'l qo'ymayman. Xo'sh, keyingi qurbon men, mayta qol. Men seni ancha yil oldin o'ldirishim mumkin edi. Bu juda oson ham edi. Ana davom et. Meni o'ldir. Clark yovuz odam qanday ekanligini ko'rsat. Mayli, ko'rasan albatta. U hali ham nafas olyapti. Hozircha tirik qolsin. Uni yovuzga aylantiraman. Bu xato emasmi? Menga vaqt ber o'ylashim uchun. U o'ziga qaytsa-chi? Hech nima qila olmaydi. Unda esa kech bo'ladi. Siz Brainiac bilan bog'landingizmi? Ha, shunday qildim. Yerni himoya qilish uchun. Endi menda milliardlab jangchilarning kuchi bor. Nimalar qilib qo'ydingiz? Kryptonliklar kuchi, Lantern yatrosi bilan tenglasha oladigan kuchga ega bo'ldim. Agar istasak, men bilan bo'l. Yerda hukmronlik qilamiz. Agar istasang, rozi bo'l. To'g'ri tanlov qilmoq faqatgina senga bog'liq. Xo'sh, qaysini tanlaysan? Tanlay qol. Men bunday qilmayman, Kal. Mayli, o'zing bilasan. Menda sherik ham bor edi. Men uni yovuzga aylantirdim. Ushbu film BMS TV studiyasida ovozlashtirildi. Tarjima hamda dublyaj muallifi Shahzodbek Turopov. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizdan uzoqlashmang.